Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Chorvaga, dehqonchilikka buyuk baraka bersin. Mana bugun tomorqamizni mini traktorga haydayapmiz. Xudo xolasa, gibrid makkani ekishdi. Mana jompila. Demak, shunday ko'rinmoqda. Ha, gibrid makkani kamroq qo'y. Ha, gibrid makka kamroq qo'y. Ey, ana kamroq. Belli, belli. Belli. Ha, gibrid makka. Shuni ancha eksperiment uchun ekamiz bugunga. 80 kunga taq qo'yiladi. Gektardan 8 tonna, 80 tonna beradi deb berdi urug'ni. 10 sotixga ekib ko'ramiz. Eksperiment uchun. Shu yil ko'ramiz. Agar Xudo xolasa o'xshab qolsa, bu yil ko'proq joyga ekish niyatimiz bor. Hammani chorvasiga, dehqonchilikka Xudo baraka bersin. Sog' bo'linglar.